Xitoyda ishlab chiqarilgan заводской дробилка larimizga do'konimizda katta chegirmalarimiz davom etyapti. Do'konimizga kelib, xohlasalaring 6 pichoqli, xohlasalaring lentali дробилка lar hamda o'zimizda ishlab chiqariladigan bochkali самодельный дробилка larimizni eng arzon narxlarda xarid qilishlaring mumkin. Kanalimizga obuna bo'lib, shu videoga layk bosib keladigan bo'lsalaring, chegirma narxlarida xarid qilishlaring mumkin. Misol uchun, 6 pichoqli original 3,5 kilovatli motorlar bilan jihozlangan ushbu дробилка mizni do'konimizga kelib 1 950 000 so'mdan aksiya narxida kanalimizga obuna bo'lib xarid qilishlaring mumkin. Ho'lu quruq tanlamaydigan, безопасный, yosh bolalar ham, ayollar ham ishlatadigan 1,50 lik o'sha lentali original дробилка mizni atiga 4 million so'mga do'konimizdan xarid qilishlaring mumkin, akalar. Motorlari 5,5 kilovat, lentalari 1,5 metrli o'sha katta variantidan, akalar, ko'rishlaring mumkin. Sifatlari zo'r, tepada bunkerlari bor, po'choq tashlasalaring ham bemalol maydalab, yem holatda keltirib beradi, akalar. Oldida o'zini pichoqlarigacha qo'yilgan bo'ladi mana. Keyin, akalar, bochkali самодельный дробилка larimizdan ham sotuvda mavjud. 2,2 kilovatdan 6,5 kilovatgacha bo'lgan 4 xil setkali дробилка larimiz narxlari 1 900 000 so'mdan 2 800 000 so'mgacha do'konimizdan topishlaring mumkin. Kimga ushbu дробилка larimiz qiziq bo'lsa yoki xarid qilmoqchi bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib заказ berishlaring mumkin. Makka sirtlaydigan дробилка larimizdan ham bor mana. Bemalol заказ berishlaring mumkin.